Ona, sizni sog'indim, mehringiz quyosh menga. Bu dunyoda kuchliman, faqat biling siz uchun. Taqdir nima bo'lsa ham, jannatimsiz men uchun. Esimda, onajon, qancha qiynalganlaringiz, bu dunyo tashvishin deb qancha yig'laganlaringiz. Sizni oyog'ingiz jannat, men bo'lsa jannatdaman. Ko'zda yoshingiz ko'rib, bugun men hayratdaman. Nechun ko'zingiz yosh? Axir atrofda quvonch. Farzandingiz ulg'aydi, topdi o'ziga ishonch. Endi u yosh emas, sizni qo'riqlay olar. Endi hammasi boshqa, uchmas ko'kdagi yellar. Qo'lim ochib duoga, sizga umr tilayman. Doimo yonimda bo'lishingizni istayman. Sizga yetar so'z bormi shunday katta dunyoda? Izlab ham topolmadim mehringizga ifoda. Qorong'u xona jimjit, eshitmaydi meni kimsa. Dardimni sizdan boshqa eshitmas biror kimsa. Xudo bergan jannatim, hayotdagi davlatim. Sizsiz meni bor yo'g'im, sizdir mening jannatim. Quyosh yorsa ham ko'kda, u meni qizdirmaydi. Ona, sizni sog'indim, mehringiz quyosh menga. Bu dunyoda kuchliman, faqat biling siz uchun. Taqdir nima bo'lsa.